بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه assalomu alaykum va va rahmatullohi barakatuh bismillahi rohmanir rohim alloh subhana va taoloning go'zal ismlaridan asmo al husno silsilasidan alloh azi jallaning al ala ismini suhbat qilayotgan edik bugun to'rtinchi darsimiz sabbi hasma robbikal ala ey muhammad alayhissalom eng oliy zot bo'lmish parvardigoringiz nomini <harkandai> hammadan ali. Hammadan ali. har qanday aybi nuqsondan poklang al ala hammadan oliy hamma narsadan oliy har qanday aybu nuqsondan kamchilikdan pok oliy bo'lgan zot inson bu dunyoda yashar ekan uni hayotida muhim to'rtta bekat bor to'rtta bekat bor olloh bilan bo'ladigan muomalalar bekati oilasi bilan bo'ladigan muomalalar bekati ichi amali bilan bo'ladigan muomalalar bekati sog'ligi bilan bo'ladigan muomalalar bekati to'rtta bekat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning masur duolaridan o mahdini fiman hadayt parvardigoro sen o'zing hidoyat qilgan bandalar qatorida meni ham hidoyat qilgin olloh hidoyat qilmasa banda hidoyatga hargiz kela olmaydi demak mana shu to'rtta ostaнovka to'rtta bekat olloh bilan bo'ladigan muomalasi oilasi bilan bo'ladigan muomalasi ishi bilan bo'ladigan muomalasi hamda sog'ligi bilan bo'ladigan muomalasi mana shu to'rttala bekatda inson yutuqqa erishmasa bu insonni dunyodagi yutug'i muvaffaqiyati to'liq komil deyilmaydi uchtasida muvaffaqiyatga erishdigiz bittasida mag'lub bo'lib qolgan bo'lsangiz sizni muvaffaqiyatingiz yutug'ingiz to'liq bo'lmaydi agar shu to'rtta bekatdan bittasida muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz qolgan uchta bekatda albatta buni ta'sirini ko'rasiz birinchi bekat olloh bilan bo'ladigan muomala olloh bilan bo'ladigan aloqa shubha va shahvat musulmonning borlig'ini fasodga uchratadi agar insonni Alloh bilan bo'ladigan aloqasi yaxshi bo'lmasa ya'ni aqidasida shubhasi bor bo'ladigan bo'lsa iymonida shak bo'ladigan bo'lsa sulukiyatga shahvatlarini sulukiyatlari ustida shahvatini yenga olmasa bu odamni hayoti barbod bo'ladi inson aqidada shubha qilib bo'lmaydi kim ko'rib kelibdi qiyomatni kim ko'ribdi jannatni kim ko'ribdi farishtani kim ko'ribdi qabrdagi so'roq savolni shayton mana shu şu, shubhani shakni olib keladi birodarlar bormikin o'zi degan narsani agar sizni qalbingizda aqidangizda shubha bo'ladigan bo'lsa siz birodar ikki dunyoda yutkazdingiz bunaqa odam mo'min deyilmaydi sen olloh bilan bo'ladigan aloqangni buzadigan ikkita ofat shubha va shahvat Alloh azza va jalla qur'onda aytadi fasalu zikri in kuntum la ta'lamun. Ta agar bilmaydigan bo'lsanglar mana shu bilmayotgan narsalarni biladiganlardan ilm ahlilaridan so'ranglar imom Azam fiqhul akbarda shunday deydi agar insonga tavhid ilmining nozik joylaridan biror narsa mushkul kelib qolsa ya'ni aqidasida tushunmagan joy kelib qolsa bunday holda uning uchun Alloh huzurida to'g'ri deb bilgan narsasiga e'tiqod qilishi lozim bo'ladi ya'ni ollohni nazdida qaysinisi to'g'ri bo'lsa men shu e'tiqoddaman deish kerak aqidada u tushunishi qiyin bo'lgan nozik masala kelib qolsa nozik masala kelib qolsa nima deish kerak Alloh huzurida nima to'g'ri bo'lsa men shu e'tiqoddaman deb qo'yish kerak mana shunday holatga tushgan kishiga izlashni kechiktirish mumkin emas o'sha masalada to'xtab qolish uzrli bo'lmaydi agar to'xtab qolsa kofir bo'ladi ya'ni aqidada bir masalani tushunmay qoldingiz ikkilanib qoldingizmi sizni qiladigan ishingiz ollohni nazdida qaysi e'tiqod to'g'ri bo'lsa shundaman deysiz va bu sizni aytgan so'zingiz to bir ilmli odamni borib topib so'rab aniqlab olgunizcha sizni e'tiqodingizni himoya qilib turadi agar siz ikkilangan holda shubahaga kirgan holda o'lsangiz kofir holda o'lasiz o'shuning uchun aqidada ikkilanib bo'lmaydi kimdir aytishi mumkin g'arb g'arb olami musulmon emas kofir fosiq masiyatga botib ketgan er xotinlarni almashib shahvatlarni qondirishi bir jinsdagi odamlarni bir biriga nikohlanishi to'lib yotibdi shunday bo'lsa ham boy badavlat hayoti kengchilikda nima uchun ular ollohni tushgan bo'lsa ham hayoti zo'r nima uchun musulmonlar ollohni yakka deytgan bo'lsa ham hayoti yaxshi emas ehtimol g'arbliklarni yo'li to'g'rimikan agar shunda shubha kirgan bo'lsa sizni aqidangizga shubha kirib qolibdi biz baribir aylanib kelib turib shu zamonda odamlar ekanmiz moddiy narsalar bilan o'lchaymiz bir odamni o'lchay ekanmiz hayotini buni hamma yo'g'i to'la to'kis be kami ko'z yashaydi demak Alloh yoqqan joyi bor buni kamchiligi ka, tugamayapti demak Allohga yoqmagan joyi bor shunaqa tushuncha bilan yashayapti odamlarning juda ham katta qismi o'shaning uchun g'arbga intilyaptida o'sha yerda yashash kerak borib deb to'g'rimi Birodalar, g'arb ha moddiy tomondan o'tib ketgan borib ishlab pul topib to'g'ri lekin oila bilan yashab borishlik juda katta xatar siz uchun takror takror o'nlagan qissalarni eshityapmiz işte oilasi bilan ko'chib ketgan o'g'illari qizlari ana shu jamiyatni suvi bilan sug'orilgan dunyoqarashi o'lchov tushunchasi ularnikida bo'lib qolgan ota onasini tan olmay qo'yyapti shuning uchun siz musulmon sifatida nimaga biz musulmon bo'lsak ham moddiy hayotimiz dunyoviy hayotimiz farovon emas ularniki farovon degan paytingizda e'tiqodingizga shubha kirib qolyapti kim aytdi Alloh yaxshi ko'rgan bandasini albatta boy badavlat bir e, dunyoviy hayotni farovon qilib tashlaydi şey deb Ha payg'ambarlar ichida boylari ham bo'lgan kambag'allari ham bo'lgan ehtimol g'arbilarni yo'li to'g'ri bo'lsa kerak agar shunday narsa kirib qolgan bo'lsa aqidangizga shubha kiribdi ehtiyot bo'ling birodar bunaqa so'zlar aqidaga tegishli shubha deyiladi bu shubhalar qalbingizda turishligi sizni Alloh bilan bo'ladigan aloqangizni fasodga uchratadi har bitta savolni javobi bor birodarlar har bitta shubhani davosi bor ho'p g'arbni hayoti zo'r ehtimol ularni tutgan to yo'li to'g'rimikan desa javob quyidagicha bo'ladi bir odam bor kasal rak kasaliga e uchragan rakni oxirgi bosqichida tuzalishdan umid yo'q lekin u odamga sen rakni oxirgi bosqichidasan o'lasan deyilmaydi tabibidan so'raydi nimani ye nimani yemay deydi nimadan parhiz qilay desa nima deydi tabib unga yever deydi chunki tuzalishidan umid yo'q xohlaganingizni yoring deydi va uni rakni oxirgi bosqichida ekanligini bilgan odamlar har qancha injiqligini ko'tarishadi yaxshi gapirishadi chunki hech qancha qolmabdi deydi o'zini holiga qo'yib qo'yildi chunki bundan umid yo'q endi yani ikkinchi bir odam oshqozonida yarasi bor oshqozonida yarasi bor odamni tuzalishidan umid bor endi bu ham o'zini tabibidan so'raydi nima ye nima yeman deydi desa ne tabib chizib beradi anoni yeng mana buni yemang u ovqatdan keyin mana uni yeng anaqa qiling manaqa qiling turgan bitgani mashaqqat mehnatga solib qo'yadi nima me uchun mehnatga solinyapti u chunki uni tuzalishida nima bor umid bor xullas parhez qilish dieta saqlash bu bemor uchun turgan bitgan mashaqqat u mashaqqatga solinadi chunki shifodan umid bor ammo birinchi odam nima bo'ladi undan umid qilinmaganligi uchun xohlaganingizni yeb xohlaganingizni iching deydi tushundinglarmi g'arb tugagan alloh taolo ularni o'zini holiga tashlab qo'ygan olloh taolo aytadi astadubillah mana ma shunday ollohni umuman unutib qo'yib xohlaganidaqa umr kechirayotgan payg'ambarlarning ta'limotdan yuz o'girgan avvalgi ummatlar nima bo'lganligini xabarni beryapti bu g'arbni ahvoli ham o'sha avval o'tgan ummatlarni o'zig 'olo bo'lib qolgan olloh aytadi astadubillah bir qavm xohlaganini qilib yashadi ollohni unutdi olloh aytadi endi o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsaning eshiklarini ochib qo'ydik hamma yo'g'i zo'r bo'ldi dunyoviy hayoti bironta bir kamchiligi bo'lmadi bir joyi og'rimadi bironta bir yetishmovchilik bo'lmadi qayoqqa qo'lni uzatsa yetdi qachonki o'zlariga berilgan narsadan shod turganlarida ularni to'satdan ushladik bas butunlay nomurod bo'ldilar buni istidroj deydi ko'tarib turib yerga chopish deyiladi shuning uchun birodar siz aqidangizda shubha qilmang agar aqidangizda shubha paydo bo'lgan bo'lsa ikkilanish paydo bo'lgan bo'lsa tezda buni hal qilib oling aks holda olloh bilan bo'lgan aloqangiz uziladi g'arb olamining hayoti haqida gapirish kerak bo'lgan ozgina gap bor ellik seriyalik bir serial bor siz shat o'ninchi seriyasini ko'rib turiblar bu serial haqida baho aytishingiz to'g'ri bo'ladimi yoki bo'lmasam o'ttizinchi seriyasini shunday ko'rdigizda bu serial manaqa ekan deyishga serialda rejissyor manaqa demoqchi bo'libdi deb aytishingiz to'g'ri bo'ladimi siz bu serialni birinchidan tortib oxiriga elliginchi seriyasigacha ko'rasiz keyin xulosa qilasiz demak rejissyor manaqa demoqchi bo'libdi deb siz bilan biz bu g'arb hayotini hozirgi kunni ko'rib turibmiz oxiri qanaqa bo'lishiga ham qarab turinglarda ma'qulmi siz u ellik seriyali kinoni uyatidan bitta bu yetidan bitta ko'rib olib turib u seriya kino haqida baho berishingiz to'g'ri bo'lmagandek g'arbliklarning hayotini hozirgi kunni ko'rib turib baho bergani shoshilmang birodar hamma seriyasini ko'ringchi ha g'arbliklarni bugungi kuni moddiy hayoti yaxshi ekani ko'rib turibmiz hammamiz ammo ma'naviyatidan ham xabarimiz bormi ichki dunyosi haqida ham xabarimiz bormi ularni qariyalari qaraganda qanaqa holatga tushyapti oilani ahvoli nima bo'lyapti bizga ular ko'rsatgan joyini joyinila ko'ryapmiza birodarlar ular ko'rsatmayotgan ko'chalari ham bor sen birodar ular senga ko'rsatayotgan tarafini tarafila ko'ryapsan hayotini lekin senga ko'rsatmayotgan tarafi ham bor demak mana shu gapirgan o'n minutlik gapimizni xulosasi aqidada shubha qilib bo'lmaydi birodarlar g'arbliklarni bugungi mana shu maishati mana shu dunyo hayoti zo'rligini ko'rib turib ularni tutgan yo'li to'g'rimikan biz halol bo'lsak ham ibodatda bo'lsak ham musulmon bo'lsak ham nimaga biz xalqlarni oxirida yuribmiz ekan bizni yo'limiz to'g'ri emasmikin degan shubha qalbigizga kirmasin xotirjam bo'ling xotirjam bo'ling sog'lom qalb malun banun illa man atalloh tada salim u kunda na molu davlat va na bola chaqa foyda bermas magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina foyda berur pokiza qalb qanaqa qalb Alloh rozi bo'lmaydigan narsaga rozi bo'lmaydigan qalb Allohning vahisiga teskari bo'lgan ishlarga rozi bo'lmaydigan qalb shariatni o'ziga hakam deb biladigan Allohdan boshqaga sig'inmaydigan qalb biz bu dunyoda erishishimiz mumkin bo'lgan eng pokiza narsa birodarlar pokiza qalb shahvatlardan uzoq vahiyga to'g'ri kelmaydigan havoy nafsga to'g'ri keladigan gaplarni olmaydi faqat ollohni o'ziga ibodat qiladi shariatdan chiqmaydigan qalb g'arbda yashaydigan şey bir musulmon ayol eri bilan ajrashadigan bo'lib qoldi mana o'rtasiga endi ajrimda solib berishligi uchun ikkita mahkamaga murojaat qilishi mumkin shar'iy mahkamaga murojaat qiladi yoki dunyoviy mahkamaga shunda qaysiga murojaat qiladi bu ayol g'arbni qozisiga arz qiladi nima uchun g'arbni qonuniga ko'ra erini yarim mulkinga o'tkazib beradi shuning uchun unga murojaat qiladi agar ishini islom qozisiga ko'taradigan bo'lsa bu ayolga uni mahridan boshqa narsani hukm qilmagan bo'lar edi mana shu qalb shariat o'lchovida pokiza qalb deyilmaydi birodaringiz bilan o'rtada bir iqtisodiy bir muammo bo'lib qoldi hal qilgani kimga murojaat qilasiz pokiza qalb egasi shariatda nima aytilgan bo'lsa shunga amal qilaman deydi meni foydamga bo'ladimi zararimga bo'ladimi farqi yo'q deydi endi de hozir hamma men shariat bo'yicha hukm qilaman deb o'ylaydi o'zini to'g'rimi shunay deb o'ylayapmizda lekin o'sha ishni ustiga kelganda sinalamiz kimligimiz bizchi birodarlar biz ham hayotda bo'layotgan muammolarni yechimini qayerdan qidiryapmiz oilamizda bo'lsin yoki kasbi tijoratimizda bo'lsin muammo paydo bo'lsa kimni gapi bilan hukm chiqaryapmiz ishimizga biz uchun ki hakam kim shaxsiy manfaatimizdan kelib chiqib turib hukm chiqaramizmi odamlar nima derkan degan tushuncha bilan ish qilamizmi odamlarni qo'ygan o'lchovi bilanmi o'lchov tushunchalarimiz nima bilan tuzatamiz shuning uchun birodarlar o'zimizni tekshirib ko'raylik uyimizni oilamizni olloh norozi bo'ladigan holatlar yo'qmi ayol qizlarimiz avratlari yopiqmi ko'chaga chiqib ketayotgandagi holati shariatga to'g'ri keladimi uyimizda g'iybat namimo bormi axloqimizni buzadigan narsa yo'qmi odamlar ko'rib turgan paytdagi axloqimiz yolg'iz qolganimizda ham bizda bormi odamlarni ko'zida chiroyli axloqli odobli muloyim bo'lib turganimiz uyga ayollar bilan farzandlar bilan kelib muomala qilgan paytimizda ham bormi ikki xilmasmizmi tijoratimizda harom yo'qmi tarozimiz metrimiz to'g'rimi savdoda yolg'on gapimiz yo'qmi aqidamiz sulukiyatimiz salomatmi birodarlar biz nafsimizni ishimizni uyimizni shariat doirasida ushlab turish bizni vazifamiz bu birinchi bekat demak insonni hayotini to'rtta bekati olloh bilan bo'ladigan muomalasi oilasi bilan bo'ladigan muomalasi ishi bilan bo'ladigan muomalasi va sog'ligi bilan bo'ladigan muomalasi ikkinchi bekat ikkinchi bekat oila bilan bo'ladigan muomala haqiqiy mehr muhabbat rahim, kechirimlilik muhabbat bor bo'lgan <Toolsicitwał> o'rin rasululloh aytadilar alhamdulillahh <installations> <t URL> oyishaning muhabbati bilan meni rizqlantirgan allohga hamd bo'lsin ning muhabbati rasulullohni oyisha yaxshi ko'rganlar sizni ham ayolingiz yaxshi ko'radimi yo chidab yashayaptimi şey bolalar uchun ayolinizni yaxshi ko'rasizmi yaxshi ko'rishingiz kerak chunki o'zingizni ayolingiz yaxshi ko'rmasangiz qaysi ayolni yaxshi ko'rasiz birodarlar shaytonni ishlaridan bittasi eri xotinni o'rtasidagi aloqani fasodga uchratish buzish shuning uchun uni birinchi ishlardan ayolingiz bilan bo'lgan muomalangizni buzadigan bo'lsa vayron qiladigan bo'lsa sizni buzuqchilikka osonroq olib ketadi ayolingizni xunuk qilib ko'rsatadi boshqa ayollarni ko'ziga chiroyli qilib ko'rsatadi bu shaytonni hiylalaridan shaytonni ishlaridan sizni birodar oilangiz yaxshi ko'radimi so'rang o'zingizdan. ayoliz farzandlaringiz uyigizga kirganingizda xursandchilik bayram bo'lib ketadimi yoki chiqib ketganingizda bayram bo'lib ketadimi ayolingiz va farzandlaringiz bilan muomalangizni zo'r bo'layotganligi sizni ulug' inson ekanligingizga dalolat qiladi o'rtada mehr muhabbat bo'lishi uni shafqatni bor bo'lishligi bu ulug' narsa demak birinchi bekat alloh bilan bo'ladigan muomala bekati ikkinchisi oilangiz bilan bo'ladigan muomala bekati mana ikkita bekatda siz muvaffaqiyatga erishdingiz yana ikkitasi qoldi uchinchi bekat ishingiz amalingiz hunaringiz tijoratingiz bilan bo'ladigan muomala bekati ishingizga beparvosiz ko'p kech qolasiz xo'jayindan so'kish eshitasiz uyalasiz qilayotgan ishingizga vijdonan yondashmaysiz eplamachisiz ishingizni cholaligi tufayli doim malomat eshitasiz doim ishni işte bitkizganingizdan keyin chaqirib uydagasi yana qaytadan ishga soladi matn cholo qilib qo'yibsiz deydi musulmon odamga bunaqa bo'lish yarashmaydi birodarlar ishigizga e'tiborli bo'lishingiz kerak bizni tilda nima bo'lishi kerak ishida ishini ustasi ishida mohir alloh taolo deydi payg'ambarimiz har bitta ishga ehsonni yozgan har bitta ishga ehsonni yozgan ya'ni har bitta ishni qilayotgan odam shu ishida mohir bo'lishi kerak Alloh ko'rib turibdi degandek qilish kerak klient qarab turganda ham ishlaganda ishlash işle kerak ustalar Qaraylarda bitta hunarni qilayotgan ikkita usta bor bittasini qarasang hayotida bir osudalik baraka bor ikkinchisida yo'q bir xil pul topadi bir xil ish qiladi nimaga bittasida bor bittasida yo'q bittasi ehson bilan ishlaydi ikkinchisi eplamachi bo'ladi eplamachi bo'lib ketdi birodarlar ko'cha shupur ekan ham eplamachi ustachilik qilayokanman eplamachi shuning uchun shu ahvolga kelib qoldik birinchi bekat olloh bilan bo'ladigan muomala bekati ikkinchisi oila bilan bo'ladigan muomala bekati uchinchisi ishingiz bilan professional bo'laylik akalar ukalar nima ish qilishimizdan qat'iy nazar baraka topamiz to'rtinchi bekat sog'lik bilan bo'ladigan muomala bekati agar odam sog'ligiga beparvo bo'ladigan bo'lsa yosh turib tezda dard oshirib oladi odam qanaqa odam bo'ladi nimani yeyapti qachon yeyapti qancha yeyapti nimani ichyapti qaysi paytda ichyapti nimadan keyin ichyapti qaramaydi harakati yo'q jismoniy mehnatga aralashmaydi sport bilan umuman ishi yo'q hatto piyada yurmaydi endi endi shu odamga dard ilinmay kimga ilinsin inson sog'ligi ketgandan keyin ibodatga ham quvvat qolmaydi ibodatga fursat qolmaydi imkoniyat cheklanib qoladi ibodatlarni to'liq bajara olmay qoladi sahr yosharib ketdi infark insuлt yosharib ketdi o yetmishdan oltmishdan o'tgandan keyin odamlarga ilashadigan kasal hozir qirqqa kirmagan bolalarda bor nimadan mana shu doktorlardan so'rasak turmush tarzi noto'g'riligidan yeyish ichishini tartib yo'qligidan deb aytadi agar siz sog'lig'ingizni yo'qotadigan bo'lsangiz birodar jamiyatga foyda keltira olmay qolasiz o'ziz bilan band bo'lib qolasiz to'rtta bekatdi aytdik olloh bilan bo'ladigan muomala oila bilan bo'ladigan muomala ishi bilan bo'ladigan muomala sog'ligi bilan shuning uchun birodarlar to'rtala bekatda muvaffaqiyatga erishsangiz siz hayotda haqiqiy muvaffaqiyatga erishdingiz hamma yog'igiz zo'r ishingiz xira yutuqemas bu hamma yog'iz zo'r oilangizni tinchingiz yo'q bu ham noto'g'ri hamma yog'iz zo'r sog'ligingiz yo'q bu ham noto'g'ri shu to'ralar bekatdagi ishga bee'tibor bo'lmaslik kerak bo'ladi birodarlar robboniy kuzatuv va muolaja mo'min kishi uchun katta yaxshilik mo'minni alloh Allah taolo kuzatib turadi undan xato o'tsa uni muolaja qilib turadi ogohlantirish yuboradi ollohga yoqmaydigan bir ish qilsa musibat keladi ustiga va mana shu musibatni u o'zining foydasiga deb biladi payg'ambarimiz aytadilar "Ma ma min asaratin araqin audin illa bima qaddamat yaghfirullohu akthar." Oyoqni qoqilib ketishimi poyning qaltirab ketishimi bir cho'pni terini shilib yuborishi borki qo'llaringiz bilan qilgan narsa sababli bo'ladi yana Allohni kechirib yuboradiganlari xatolarlar ichida bundan ham ko'proq bo'ladi nima musibat yetsa nima qalbimizga yoqmaydigan ish kelsa bilaylikki bu o'zimizni fe'l atvorimizdan agar olloh seni kuzatib turgan bo'lsa bu, bu, bu. Borsa, Günahin, hatayin, borsayam, borsa, sen uchun ulkan katta maqom martaba birodar bu ne'mat bu ammo olloh senga umuman parvo qilmay qo'ygan bo'lsa seni kuzatmay qo'ygan bo'lsachi masiyat gunohga botib ketgan bo'lsang ham ustingga hamma yoq oqib kelayotgan bo'lsachi yaxshiliklar gunohing xatoying ko'p bo'lsa ham jazo qilmayotgan bo'lsa sen buni yaxshi deb o'ylama birodar chunki olloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa o'rnidan mukofotni beradi chunki ollohni kuzatuvida bir tolib eshitdi ustozidan har bitta qilingan masiyat uchun jazo keladi olloh tomonidan kimga keladi mo'minga olloh yaxshi ko'rgan mo'minga qilgan xatosiga o'rnida jazo beradi keyinroq mana shu tolib bir oyog'i toyildida bir gunohga yo'l qo'ydi kattagina gunohga ustozdan eshitgan jazo kelishi kerak kelmayapti bir kun o'tdi uch kun o'tdi bir hafta o'tdi jazo kelmadi shunda lekin duo qildi parvardigor meni jazolamadingu qilgan gunohimga olloh uni qalbiga bir yubordi shu narsani uni qalbiga shu narsa keldi ey bandam seni jazoladim faqat bilmading axir menga munojaat qilishlik lazzatidan seni mahrum qilib qo'ydim sezmadingmi shuni Alloh bilan aloqasi bor odam uchun eng katta jazo Allohga ollohga qila olmay qolishligi to'silib qolishligi bizda yo'qmi shu narsa diqqat qilib turinglar hamma narsangiz o'rnida oilangiz ishingiz, tijoratingiz, sog'ligingiz. ammo Allohdan to'silib qoldingiz qayerdan bilasiz to'silib qolganingizni qur'on o'qiysiz ta'sirlanmaysiz namozda turasiz hayolingiz haryoqda qalbingiz g'ofil zikr qilasiz qalbingiz halovat topmaydi ma'ruza eshitasiz ko'zingizga yosh kelmaydi yo'qmi shu narsa bizda domla shunday namozdan turib nechinchi rakkat turganing esingdan chiqib qolsa nima qilish kerak bu o'sha o'sha ikkilanib qolgan paytda nima ish qilish kerakligini so'rayapti nima uchun shunaqa bo'lib qolganligini so'ra olmaydi nima uchun namozda nechinchi rakatda turganim esimdan chiqib qolyapti nimaga namozda turganda hayolim har yoqqa ketyapti deb so'ramaydi bor ekanmi bizda ham ozmi ko'pmi ana shu qilgan gunohlarimizni jazosi allohga munojat qilishlik baxtidan alloh taolo to'sib qo'yar ekan bizga bu narsa sezilmas ekan jismonan sezmaymiz lekin ko'zimizga qachon yosh keluvdi namozda turib qachon olloh deb zikr aytgan paytimizda qalbimizga bir bir iliqlik kelgan edi bizni namozlarimiz yotib turishdan iborat narsa bo'lib qolmayaptimi mana shu bari qilgan gunohlarimizni kasofatidan keladi bizga mana shu iqob jazo bo'ladi ollohdan to'silib qolish qoida inson o'zining gunohlari xatolari sababidan robbisidan to'silib qoladi shunda o'zining qilayotgan ibodatidan huzur topa olmay qoladi abu hanifani nechi yil xubtonni tahorati bilan bomdod o'qiganligi aytilinadi nima uchun o'sha xubtonga qilgan tahorati bilan kechasi bilan qiyomi lalda turgan uxlamagan bomdodgacha o'tirgan qiylanmagan chunki huzur halovat bergan u ibodati shuning uchun qalbimizga quloq solaylik birodarlar alloh azza va jalla hech qachon bir bandasiga besabab mashaqqatni bermaydi mushkulaga kirdingizmi? faqat va faqat o'zingizdan ko'ring faqat va faqat o'zingizni malomat qiling nima sababdan bo'ldi qayerda xato bo'ldi qachon chegaradan chiqib ketdingiz shundan isteng. ey xudo qaysi qilgan gunohim shunda dema hech qachon chunki agar odam Allohdan g'ofil bo'lib qalbi uzilib qolgan bo'lsa ina aytadi pul bo'lsa changalda sho'rva deydi pul hal qilolmagan masalani katta pul hal qiladi deydi mana shu e'tiqodda yurgan kishi bir kun kelib shunday mushkullarga kirib qoladiki puli ham foyda bermay qoladi ba'zida birovni bir dilini ortib qo'ydingiz birovga qo'pol muomala qildingiz ana shu mushkulalarga ge, sabab bo'lishi mumkin ustozingizni norozi qilib qo'ydingiz otangizni enangizni dilini ranjitib qo'ydingiz mahallada bir yoshi ulug' hurmatli odamlarni nazaridan qoldingiz Alloh seni kuzatib turibdimi demak sen ollohni ikromidasan bundan xursand bo'l ammo ma'siyatga ko'milib turgan bo'lsang ham hamma y bo'layotgan bo'lsa seni o'zing holingga tashab qo'yibdi bu istiroj deyiladi kalkulyatorda birodarlar teng degan tugmasi bor teng qo'shib ayirib, ko'paytirib bo'lasiz oxirida mana shu teng degan tugmani bosasiz topgan pulingizni natijasini foydasini chiqarib beradi 1 million so'm foyda qildingiz. ammo mana shu kalkulyatoringizda topgan daromadingizni barakasini ko'rsatadigan baraka degan tugmasi ham bormi Nima uchun biz topayotgan pulimizni topayotgan foydamizni faqatgina matematika formulasi bilan hisoblaymiz shariat formulasi bilan ham hisoblab ko'rsak bo'lmaydimi shunaqa kalkulyator bo'lsa zo'r bolardi bo'laridi baraka degan knopkasi bor shunday bosdingiz baraka nol o'zi 1 million so'm turibdi foyda endi bu ishni qilmayman deysiz baraka degan knopkasi bor kalkulyator bo'lsa zo'r bo'larmidi faqat matematikani formulasi bilan ishlagan Allohni baraka degan formulasidan bexabar odamlar juda ham ko'payib ketgan daromadi katta mablag'i ko'p moliyaviy muammosi yo'q ammo shunaqa bo'lsa ham hayotida osoyishtalik yo'q osuvdalik yo'q yana bir boshqa odam bor topishishi o'rtacha ehtimol pastroq o'rtachadan ham lekin oddiy hayot kechirsa ham hayotida osudalik osoyishtalik bor shuning uchun birodarlar alloh taolo molu davlatni yaxshi ko'rganiga ham yomon ko'rganiga ham beraveradi ammo qalbning osudaligini osoyishtaligini o'zini solih bandalarga beradi agar senda mana shu sakinat bor bo'lsa birodar sen dunyodagi eng baxtli insonsan garchi qo'lingda puling katta bo'lmasa ham ammo u xotirjamlik senda yo'q bo'lsa eng badavlat sog'lom inson bo'lsang ham eng baxtsiz insonsan shuning uchun birodarlar masiyatda bo'lgan inson hech qachon yutmaydi itoatda bo'lgan inson esa hargiz yutkazmaydi ey muhammad alayhissalom eng oliy zot bo'lmish parvardigoringizni har qanday aybu nuqsondan poklang ان الله <سؤال> وملائكته يصلون على النبي <سؤال> يا ايها الذين <سؤال> امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته